Bugün dünya aholisining 20% semizlikdan aziyat chekadi. Semizlik eng ko'p uchraydigan mamlakatlar qatorida birinchi o'rinda Meksika, undan keyin esa Amerika Qo'shma Shtatlari turadi. O'zbekistonda esa taxminan 25-26% insonda semizlik kuzatiladi. Undan qutulish uchun bemorlar xalq tili bilan aytganda oshqozonni kichraytirishmoqda. Mazkur amaliyot esa kundan-kunga ommalashib, talabgorlari ham ortayapti. To'g'ri aytasiz, Silxon, ayniqsa bu masalada san'atkorlar jonbozlik ko'rsatmoqda. Xo'sh, oshqozonni kichraytirish qanday amalga oshiriladi? Ushbu jarrohlik amaliyoti kimlarga mumkin emas? Keyinchalik u salbiy oqibatlarga olib kelishi mumkinmi? Hozir shu haqda. Hozirgi kunda ko'plab insonlar semizlikdan aziyat chekmoqda. Buning so'nggi chorasi sifatida esa oshqozonda jarrohlik amaliyotini o'tkazishmoqda, ya'ni oshqozonini kichraytirishmoqda. Bu esa ayni paytda ijtimoiy tarmoqlarda trendga chiqqan va muhokamalarga sabab bo'lgan mavzulardan biri hisoblanadi. Xo'sh, ushbu mavzuni hamyurtlarimiz eshitganmi? Bunga ularning munosabati qanday? Salbiy deb o'ylayman. Inson o'zini organizmini Alloh tomonidan berilgan, uni ehtiyot qilish kerak. Bunga qarshiman. Men eshitmaganman. Bunaqa yo'l bilan hozir odamlar ishlatishayotganini, lekin mening fikrimcha bu noto'g'ri. Hozir bilmayotgan odamlar ertalab chiqib yugurishni tavsiya qilardim. Yo, endi balkim hozir uchun oldirayotgan bo'lishi mumkin, lekin buni baribir keyinchalik ta'siri bo'ladi-da. Keyinchalik ta'siri bo'ladi. Undan ko'ra insonlar hozir uchun ovqatni kamroq yesin. Sport bilan shug'urlansin. Ertalab turib yugursin, yursin. Ana shundagina o'zini boyagi nimasini saqlab yursa, ovqatlanishni normaga qo'yib yursa, menimcha shundan ozsa bo'ladi. Eng ma'qul varianti shu deb o'ylayman. Semizlik bu inson organizmida ortiqcha yog'larning mavjudligi sabab kelib chiqadi. Uni bartaraf etishning bir necha, ya'ni parhez qilish, jismoniy mashqlar bilan shug'ullanish va turli dori vositalaridan foydalanish kabi yo'llari mavjud. Ayni paytda esa bemorlarning ko'pchiligi ozish uchun oshqozonda jarrohlik amaliyotini o'tkazish yo'lini tanlashmoqda. Oshqozon hajmi 1,5-2 litrni tashkil qiladi. Xo'sh, ushbu amaliyotdan keyin u qanchaga qisqaradi va bu qanday amalga oshiriladi? Operatsiya o'z-o'zidan bo'ladigan jarayon emas. Operatsiyaga bemor kelgandan to'g'ridan-to'g'ri olib kirib ketiladigan ish emas. Biz operatsiyagacha bemorlarimizni barcha tekshiruvlardan o'tkazamiz. Kerakli bo'lgan o'sha tekshiruvlardan hammasidan yaxshi natija olganimizdan so'ng biz operativ amaliyotni amalga oshiramiz. Bo'lmasa yo'q. Operatsiyadan so'ng oshqozon hajmi 150-200 mililitrgacha qisqaradi. Xuddi shunaqa. Bunaqa holat bo'lgandan keyin siz xohlasangiz ham ko'p narsa yeya olmaysiz. Oshqozon bu sleeve reseksiyasida bariatrik operatsiyada albatta inson o'rganadi. Operatsiyadan mana keyin kunlarda inson ochlik hissini his qilmaydi, chunki operatsiya jarayonida oshqozonni 3-2 qismi reziksiya qilingandan so'ng o qismda ochlik garmoni, ochlik hissi bo'ladi, o'sha qism olinadi. O'sha qism aynan o'sha 3-2 qismiga to'g'ri keladi. Ochlik garmoni, ochlik hissi bo'lmagandan so'ng bemorlarimiz ochlik hissini his qilishmaydi. Shu o'rinda bir savol. Mazkur jarrohlik amaliyotini o'tkazish kimlarga mumkin emas? Amaliyot o'tkazilgandan so'ng keyinchalik bemorlarda salbiy holatlar kuzatilishi mumkinmi? Masalan, endokrinologik kasalliklar bo'ladigan bo'lsa, agarda kardiologik muammolar bo'ladigan bo'lsa, albatta bu operatsiyaga qarshi ko'rsatmalar hisoblanadi. Bu bariatrik operatsiyamizni salbiy tomonlari keladigan bo'lsak, bemorlarda vitamin yetishmovchilik, soch to'kilish holatlari bo'lishi ehtimoli bor, bo'lishi mumkin. Bu operatsiyani o'ziga yarasha qiyinchiliklari bor. Operatsiyadan keyingi tiklanish jarayonlarida bemorlarimiz biz aytgan tavsiyalarga qat'iy amal qilishlari shart. Biz aytgan jarayonlarga amal qilmasa, albatta ularda juda ham yomon holatlar bo'lishi mumkin. Yuqorida turli xil qarashlarning, mulohazalarning guvohi bo'ldik. Ushbu amaliyotni bevosita o'zlarida o'tkazib ko'rgan shou-biznes vakillaridan nega aynan mazkur murakkab jarrohlik amaliyotini tanladingiz? O'zingizda qanday natijalarni sezdingiz kabi savollarga javob olish uchun bog'langanda intervyu berishdan bosh tortdi. Faqatgina Zuhra Soliyeva bunga rozi bo'ldi. Hozirda esa aktrisamiz xizmat safarida bo'lganligi sababli fikrlarini masofaviy tarzda olishga harakat qildik.
Bu narsani ozish uchun birinchi o'rinda qilmadim. Sog'lig'imni tiklash uchun organizmimda gormon ish faoliyati buzilganligi hisobiga ko'p kasalliklar paydo bo'lib boshladi. Bu operatsiyani amalga oshirgandan keyin o'z-o'zidan ortiqcha vazn ketarkan va sog'liq tiklanarkan. O'zim ham bu narsaga tez rozi bo'lmadim. 1.5 yil o'ylab yurdim, qilaymi, qilmaymi deb. Qarasam, kundan-kun sog'lig'im yomonlashyapti. Lekin hozir sog'lig'imdan juda ham mamnunman. O'sha meni azob bergan kasallarim tiklanyapti, gormonlarim joyiga keldi, bug'oqlarim tuzaldi, bo'g'inlarim og'rimayapti.